bismillahir rohmanir rohim ibni kasir rahmaulloh an nihaya fil fitan val malahim kitoblarida mahdiy zikri haqidagi boblarni o'qiyotgandik bugun shu bobni davomi ikkinchi qism ho'p o'tgan darsda asosiy sifatlar haqida o'tdik mahdiy haqida yana bu yerda bir kitobda zikr qilinmagan og'zaki aytib o'tishimiz kerak bo'lgan narsalar bor mahdiy zamonidagi yani iso alayhissalom bilan jamlanishligida aytdik o'tgan darslarda bunda hadislar ham bor iso alayhissalomni oldiga o'tib namoz o'qishligi haqida o'shanda musulmonlarga bir ajoyib holat hosil bo'ladiki ham payg'ambar bilan ham sahobiy bilan ko'rishgan bo'ladi o'sha zamonni musulmonlari chunki ulamolar aytishganki iso alayhissalom payg'ambar bo'lsalar lekin qiyomatdan avval ummati muhammaddan bo'lgan bir oddiy odam bo'lib tushadilar payg'ambar bo'lib emas ya'ni va u kishi esa merojda rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ko'rishganlar merojda iso alayhissalom rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ko'rishganlar demak iso alayhissalom ummatni ichida oddiy ummat bo'lib tushadi va o'sha oddiy ummat bo'lganda rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan ko'rishgan ummatni biri bo'ladi natijada iso alayhissalom sahobiy bo'ladi iso alayhissalom kim iso alayhissalom sahobiy bo'ladilar op demak musulmonlarga o'sha holatda ajoyib bir sharaf hosil bo'ladi sahobani ko'rgan bo'ladi o'shanda musulmonlar ham payg'ambarni ko'rgan bo'ladi iso payg'ambarni ham sahobani ko'rgan bo'ladi demak mahdiyni fazliki ham sahobani oldida imom o'tgan ham payg'ambarni oldida imomga o'tgan bo'ladi shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha hadisda kayfa antum deb keltirganlar isa ibn maryam va va minkum minkum bir ammakum ryadebkelgan qanday bo'lar ekan deb haligi ishtiyoq tarzida aytganlarda ajoyib bo'lar ekan degan ma'noda aytilgan ya'ni iso ibn maryam tushib kelsa ichlaringgada imomlaring o'zlaringdan bo'lib tursa deganlar bu sharaf o'sha zamondagi musulmonlarni o'sha qiyinchiliklari g'am qayg'ularini artaydigan bir kun bo'ladi chunki o'sha rivoyatlarda kelgan iso ibn maryam alayhissalom tushib kelganlarida u musulmonlar baytul maqdisda qamalda bo'ladi mahdiy boshchiligida dajol tomondan yahudlar tomonidan qamalda bo'ladi yani, ana unda ular qattiq qiyinchiliklarda qolgan qancha urushlar fitnalardan o'tishgan juda e, qiyin zamonlardan o'tishgan shuning uchun ham o'shanda iso alayhissalom tushib ularni yuzlaridan silab deyilgan boshlaridan silab ularni robbilari huzuridagi jannatdagi darajatlarini aytib beradi bu ham ajib bir holat xuddiki sahobalar zamoni rasulullohlla alayhi vasallam zamonidak zamon bo'ladi u xuddiki mana rasululloh alayhi vasallam sahobalarga jannatdagi darajalarini aytib beradilaru bilolni ko'rdim umarni qasrini ko'rdim abu bakrni falonini ko'rdim aytib beradilar rasululloh vasallam sahobalarga ya'ni o'sha xuddi shu zamondek zamon bo'ladi xuddi o'sha zamon qaytgandek bo'ladi go'yoki yani ajoyib bir o'sha holat shuning uchun rasululloh buni kayfa antum deb keltirganlar qanday bo'lar ekan hollaring bu o'sha zamonda hamma g'am qayg'ularni yuvib yuboradigan holat bo'ladi o'shunaqa kun bo'ladi o'zi bizni ummat rasulullohayhi vaalamni ya'ni ummatlari biz shu holatimiz o'ta bani isroilga o'xshash juda ko'p qissalarda yahudlarga va isroilga ibrohim alayhissalomdan keyingi holatga o'xshash bo'ladi ya'ni ibrohim alayhissalomni qarang mana ikki o'g'illari bo'ldi ishoq va ismoil biridan yahudlar chiqib ketdi ishoq alayhissalomdan u kishidan hamma payg'ambarlar va yahudlar o'shalardan chiqdi biri ismoil alayhissalom g'arib g'arib bo'ldi ismoil alayhissalom onasi bilan makkada qoldi hech boshqa payg'ambar chiqmadi ismoil alayhissalom zurriyodan to rasulohslloh alayhisalma bitta sollallohu alayhi vasallam chiqdi lekin yetarli bo'lib chiqdilar tamomiy va rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi endi ismoil alayhissalom zurriyotdan chiqqan bu payg'ambar muhammad alayhissalom ishoq alayhissalomni na anavu naslidagi kofirlarni adabini beradigan bo'lib chiqdi ya'ni yahudlarni to'g'rimi aslida yahudlar bilan musulmonlar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam go'yoki amakivachchani bolalari yuqoriga borilgan nasabda ya'ni ho'p go'yo xuddi mana shu tarix rasululloh sollallohu alayhi vasallamni naslida ham takrorlangandek bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ikki nabiralari qoldi mana hasan va husayn xuddiki ibrohim alayhissalomni ishoq va ismoil farzandi qolgandek rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham ikki nabiralai qoldi o'zlarini o'g'li bo'lishini lloh xohlamadi rasululloh alayhi vasallamni o'g'li yashashligini buni ko'p hikmatlari bor bu kerak emas hozir bu yerga ikki nabiralari qoldi o'rniga hasan va husayn ikkalasi ham jannat yigitlarining saidi dedilar xuddiki ishoq va ismoil alayhissalomlar ham ikkita buyuk payg'ambar bo'lgandek muammo ularda emas demak xuddi shuningdek hasan g'arib bo'lib qoldilar xilofatda voz kechgan hasan roziyallohu an husayn roziyallohu anhuga qaraganda ancha g'arib bo'ldi ya'ni xuddiki ismoil alayhissalomga o'xshab va unaqangi haligi podshohliklarga ham o'tirmadi u kishini o'zi hasan roziyallohu an voz kechdi hammasidan u kishini zurriyodlari ham ammo husayn roziyallohu anhu bo'lsa bu narsaga talashdilar u kishini zurriyoti ham shuning uchun ko'p talashgan haligacha talashyapti buni aytdikku o'tgan darsda husayn roziyallohu anhu zurryoti haligacha talashyapti bu narsada xususan husayn roziyallohu anhuga taassub qilgan shiyalar chiqdi u kishini iloh darajasiga ko'targan nima uchun masalan shiyalar bugungi kunda haligi qo'liga nakolka urib yuribdi ya husayn deb nega ya hasan demaydi chunki ular aytadiki hasan voz kechgan noto'g'ri qilgan deydi xalifalikni bermaslik kerak edi momayga deydi husayn to'g'ri qilgan o'lguncha urushgan deydi ularni husaynga e mutaassibligi bor husayn roziyallohu anhu bari ulardan aslida xuddiki mana ishoq alayhissalom yahudlardan bari bo'lganidek qarang o'xshashlikdi qanaqa shuning uchun ham mana shu shiyalar bilan yahudlar o'rtasida juda ko'p o'xshashlik bor xuddiki ishoq alayhissalom zurryoddan chiqqan mana s u yahudlar hamma rasvo qilgandek uh, biz ishoqni zurriyotimiz deb bugungi kunda ham mana biz husaynni zurriyotimiz husaynni naslimiz husaynni boshimizga ko'taramiz chiqqan shiya mana xuddi yahudni o'ziga o'xshab hamma yoqda o'qigan ajib joyi shuki rasululloh alayhi allom halgi qiyomatdan avval dajjolga ergashadigan yetmish mingta birinchi bo'lib ergashaydiganlarni asbahondan deganlar yahud asbabonni yahudlari degan yetmish mingta deganlar qarang asbahon aslida bugun eron dedik mana shiya bor u yerda qarang shiyani rasululloh ailom yahudga o'xshatryptir shiyani yahudga o'xshatyapti xuddi yuqorida aytganimizdek o'xshashlik mana bu ishoh alayhissalom zurriyotidan chiqqanlar yahudlar bo'lib ketganidek o'shanga mutassiblik qilganlar bugun ham rasululloh sallalohu alayhivassalamni ikki nabiralaridan keyindan qolib husaynga mutaassiflik qilganlar mana bu shiyaga o'xshaganlar ya'ni yahudga o'xshab ketishdi mana ammo g'arib bo'lgan nima bo'lsa hasan roziyallohu anhu u kishini zurriyotidan mahdiy chiqadi xuddiki g'arib bo'lgan ismoil alayhissalom zurriyotidan rasululloh alayhisallom chiqqandek ana bu o'xshashlik bu g'arib bo'lgan ismoil alayhissalom zurryotidan rasululloh alayhi sallom chiqqanlaridek keyin haligilarni adabini bergan yahudlarni xuddi shuningdek bu yerda ya'ni rasululloh alayhisalomni zuriyotlaridan ham hasanni zurriyotidan mahdiy chiqadi shiyalarni adabini beradigan va yahudlarni ham adabini beradigan ikkalasini ham mana bu ummatni <imitation> rasululloh ahii ortidan qolgan <imitation> ummatni ibrohim alayhissalomni ortidan qolgan ummatga o'xshashligi xulosa nima bo'lyapti rasulullohni ortidan qolgan ummat ibrohim alayhissalomni ortidan qolgan ummat va naslga o'xshashligi bo'lyapti hammasi aslida bitta ota bolani bolalari bir biroini go'shtni yeyishyapti faqat ya'ni kofir bo'lib va otalar hammasi bu kofirlardan aslida bariy ibrohim alayhissalom ham yahudlardan bari rasululloh sllalayhiasalom ham bu shiyalardan bariy yahudlardan ham shu uchun o'sha zamonda mana xuddiki rasululloh salllohu alayhi vasallam kelib keyin mana ibrohim alayhissalomdan shuncha yillar o'tib shuncha qiynalgan mana avlodni sahobalarni boshini silab ularni o'sha jannatdagi darajatlarini aytib berganlaridek endi mahdiy payg'ambar emasku ularni jannatdagi darajasini aytib bersa o'shani evaziga olloh payg'ambarni tushiradi mana o'sha zamonda xuddi shu holatni davom ettirish uchun to'ldirish uchun payg'ambarni tushiradi iso alayhissalom tushib ularni jannatdagi darajatlari bashoratlarni aytib beradilar mana bu ba'zi haligi mahdiy masalasiga tegishli bog'liqliklar ya'ni ho'p kitobga qaytamiz abu dovud aytadilar hadhamnabi sallallohu alayhi salam ai slloh alayhi saa ol aslloh lai ala aytila musalm namizdan kelatgan hadis abu dad يكون اختلاف عند موت خليفة فيخرج رجل من أهل المدينة هاربا إلى مكة فيأتيه ناس من أهل مكة فيخرجونه وهو كاره فيبايعونه بين الركن والمقام ويبعث إليه بعث من الشام فيخسف بهم بالبيدة بين مكة والمدينة فإذا رأى الناس ذلك أتاه أبدال الشام وعصائب أهل العراق فيبايعونه ثم ينشأ رجل من قريش أحواله كلب. فيبعث إليهم بعثا فيظهر فيظهرون عليهم وذلك بعث كلب آه بعث كلب والخيبة لمن لم يشهد غنيمة كلب فيقسم المال ويعمل في الناس بسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم ويلقي الإسلام بجرانه إلى الأرض فيلبس سبع سنين ثم يتوفى ويصلي عليه المسلمون رسول صلى الله عليه وسلم يتبع بر خليفة أولغاند اختلاف بلاده خليفة دي جاند بيرده aynan mana bu islomiy xilofat nazarda tutilishi shart emas ya'ni chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar mahdiy chiqishdan avval o'zi islomiy xilofat vallohu alam bo'lmaydi ham nega desa chunki haligi islomiy xilofotni aytdilar o'ttiz yil undan keyin amirlar undan keyin podshohlar undan keyin jabobirilar deganlar zo'ravonlar diktatorlar ya'ni o'sha diktatorlar yiqilgandan keyin nima deganlar degan so'ngra nubuvat minhoj asosidagi xilofat bo'ladi uni ustiga o'zi mahdiy chiqish zamoni qanaqa zamon bo'ladi xilofat zamonimi yoki yer yuzi zulm va tug'gonga to'lgan zamonmi aytdilar aytdilarku yer yuzi zulm va tug'gonga to'lgan zamon bo'ladi demak bu taqozo qiladiki qanaqa xalifa bo'ladi u yerda yer yuzi zulmga tug'ganga to'lsa hech bo'lmasam bir islomiy mamlakat bo'lgan bo'lsa unchalik musulmonlar haligi harob bo'lmaydida mahdiy yer yuzi zulm adoat adovatga to'lgan paytda chiqadi degani ya'ni bo'lmaydi xilofat hamma yoqda zulm bo'ladi ana bu yerda demak xalifa degandan maqsad bir birovidan keyin qoladigan podshohlar chunki xalifani asli ma'nosi shu ya'ni birov birovni ketidan qoladigan podshohlar degani yani islomiy xilofat emas bu podshoh degani shuning uchun ham haligi bir hadisda kelgan u ham xuddi mana shu qissa sizlarni xazinalaringda uchta odam urushadi uchalasi ham podshohni bolasi bo'ladi deganlar mana bu yerda xalifa emas nima deb keltirganlar podshohni bolasi bo'ladi deb keltirganlar so'ngra uchalasiga ham bo'lmaydi so'ngra bir odam deb keyin mahiy zikrga o'tib ketganlar demak mana bu yerda qisqasi hozir xalifadan maqsad kim podshoh otasi o'lib bolasiga qoladigan podshoh xuddiki bugungi kunda oli savudga o'xshagan podshoh oi savud mana ikki yuz i uch yuz yildan beri saud bolasiga e, bolasi bolasiga amakisiga o'g'liga xolasini o'g'liga tog'asini o'g'liga qilib mana shu podshohlikni qoldirib qoldirib kelishyapti mana ana shulardan bittasi o'lganda allohu alam ixtilof paydo bo'ladi biz haligi ishoralarni aytdikku allohu alam shulardan bittasi o'lganda an boshqa rivoyatda kelyapti uchtasini uchtasini bolasi urushadi taxtga o'tirish uchun uchta shunaqangi podshohni bolasi o'tiradi ya'na urushadi men o'tiraman sen o'tirasan qilib Alloh alam hozirgi kunda ham masalan mana salmon o'laman deb turibdi chol uni o'g'li men o'tiraman deyapti Muhammad ibn salmon keyin u muhammad ibn salmonni amakisi bor bitta Salmonning ukasi u ham podshohni o'g'li ham u ham men o'tiraman deyapti keyin yana bir ikkitasi bor bu yerda ular ham men o'tiraman deyapti yani shunga o'xshagan ko'p bu tarixdan bunaqa urushib keladi bular to'g'ri biz buni bugunga tushirmoqchi emasmiz ya'ni lekin voqelikni shuni hadisni tushuntirish uchun aytayapman misol tariqasida shunaqangi ixtiloflar bo'ladi ya'ni ana shu bitta podshoh o'lganda uchta podshohni bolasi hammasi men o'tiraman deb birov birov bilan urushadi ana shu nazarda tutilyapti hozir bu yerda bitta podshoh o'lganda ixtilof chiqadi to'polon chiqadi ya'ni ho'p endi mana shu yerda bir narsa borda siyosatga tegishli bizda haligi ahmoqlar salla kiygan mullalar qachon bo'lsa ularda bitta qoida bor mavjud tuzum ko'p aytadi ular shuni tushuninglar mulalar gapi bu tog'ut mulalarni mavjud tuzum islomda doim mavjudligicha qolish kerak ixtilof chiqarmaslik kerak deydi garchi isloh uchun bo'lsa ham deydi bu gapni qarang tagida nima bor mavjud tuzum mavjudligicha qolish kerak ixtilof chiqmasliki kerak garchi ixtilofingdan maqsading yaxshiroq qilish bo'lsa ham deydi buni gapidan ular mana haligi butiylar chiqadi keyin aytdikku bu ham xuddi shu qoidadan o'tiga aylangan bashor tuzumi mavjud tuzummi ha mavjud tuzum ana shu mavjud tuzumdan ixtilof chiqmaslik kerak mavjudligicha qolishi kerak agarchi zulm bo'lsa ham agarchi isloh qilish bo'lsa ham yo'q ixtilof chiqmasligi kerak nega yaxshi qilishmoqchimizku biz yaxshiroq holatga aylantirmoqchimizku desa yo'q ixtilof chiqarmaslik kerak bu qoidani qo'yib olishgan ular bunga dalil qilib keltirishadiki rasululloh sallallohu alayhi vasallam mavjud islomiy tuzum bo'lsa haligi xalifa yoki bir podshoh bo'lsa lekin qur'on bilan boshqarsa namoz o'qisa mayli zulm qilsa ham bo'ysun deganlarku ana shu hadisdan olamiz deydi ular bu qoidani mavjud tuzum mavjudligicha qolishi kerak ixtilob chiqmaslig kerak degan gapini lekin bir narsa borki mavjud tuzum fir'avn tuzumi ham mavjud tuzum ediku nega olloh musoni jo'natdi shuncha to'polon qilib alayhissalomni mavjud tuzum qurashda ham mavjud tuzum ediku nega rasululloh alayhi vasallamni jo'natdi shuncha to'polon qilib hech urush yo'q edi makkada rasululloh rasulloh kelishdan avval demak bu qoida haligi hadis yechishi kerak bu qoidani ya'ni mavjud tuzum qur'on bilan boshqarib turilgan mavjud tuzum bo'lsa lekin ozroq zulm bo'lsa nohaqlik bo'lsa mayli ana unda sabr qilinadi o'sha mavjud tuzumni buzilinmaydi ixtilob chiqarib agarchi zulm bo'lsa ham yo men yaxshiroq qilaman deb u qur'on bilan boshqarilgan mavjud tuzum haqida kelgan bo'lmasam u payg'ambarlarni jo'natish ham bekor bo'lib qolardi har qanday mavjud tuzumni mavjudligini buzasan deb mana bu yerda ham qisqasi hozir mahdiy chiqish uchun albatta mavjud tuzum buzilishi kerak bo'lmasa chiqmaydi u ko'ring bugungi kunda qanaqa chiqadi mahdiy saudiyadan mahdiy chiqadimi tasavvur qiling mahdiyni qo'ying mana hozir saudiyaga shuncha hukumatiga yoqlab turgan ulamolarni olib borib qarab tashlayaptiku baribir bir kunlar sen xorijga aylanasan degan tuhmat bilan bir kun baribir xorijga aylanasan deyapti qarang qanaqa mahdiy chiqadi bunaqangi mavjud tuzum tursa agar demak mahdiy chiqish uchun albatta mavjud tuzumlar qulash kerak va hozirgi voqeliklar shunga qarab ketyapti ya'ni alloh taolo bu zolimlarni tog'utlarni ko'zini ko'r qulog'ini kar qilib ana shu zulmni kuchaytiryapti bular kuchaytiraveradi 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 oxiri ana shu mavjud tuzumi yoriladi uni yoriladi xalq qo'zg'aladi to'polon bo'ladi ana ayni ana shunda keyin yangi kuchlar ko'karishligiga imkon bo'ladi ana shu hozir hadisda aytilyaptiki ana shu ixtilof kerak bizga lekin biz bir narsani tushundik biz voqelikni yaratmaymiz voqelikni olloh yaratadi o'sha voqelik kelganda biz ish qilamiz shuni gapirilyapti voqelikni olloh yaratadi ana bir xalifa bo'lganda demak hozir bugun maddiy tezroq chiqarish uchun ixtilob chiqarish kerak ekan degan -çı tushuncha chiqmasinda kimdadir ya'ni ixtilob yani chiqarsak ham ehtimol mahdiy chiqmasligi mumkin to'g'ri uni foydasi bo'lishi mumkin lekin u mahdiy chiqishi unga qarab qolmagan qisqasi ya'ni uni i o'zini zamoni bor bir podshoh o'lganda qisqasi ixtilob chiqadi ana o'shanda bu ixtilofda endi qochib madina ahlidan bir kishi makkaga qochib ketadi e, bu madina deganda ba'zi ulamolar madinatur rasul deyishgan buni zohiri shu Yani, rasulullohni madinalari ana shunda madina ahlidan bo'lgan bir kishi qochib makkaga chiqadi nega qochib chiqadi desa madinadagi to'polondan qochib chiqadi ya'ni ixtilob butun mana shu saudiyaga ta'sir qiladi ya'ni ixtilob bo'lgandan keyin bosa bos boshlanadi ushular ushlar boshlanadi to'polon boshlanadi ulamolarni qamash boshlanadi ma'lumki Malum mahdiy olim odam bo'ladi mahdiy aniqki olim odam bo'ladi nega desa chunki yer yuzini adolatga to'ldiradi degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam adolatga to'ldirish uchun shariatni bilish kerak qanaqa qilib adolatga to'ldiradi shariat bilmagan odam la to'ldira olmaydi demak maqdiy yaxshigina olim odam bo'ladi taniqli odam bo'ladi ana shuning uchun ham saudiyada to'polon boshlaganda madinadan bu yerda qochib haramga panohlanadi ya'ni ma'lumki haramni ichidan hech kimni ushlab qamab ketmaydi olib chiqib qo'lini boylab shuning uchun oxiri kirib o'sha yerga yashirinadi ya'ni haramga yani makkaga berkinadimakkaga qochib chiqadi ana o'shanda makka ahlidan bo'lgan bir odamlar keladi va uni olib chiqishadi makkadan haligi bir uylardan berkinib yotgan joyda olib chiqishadi va vau o'zi yoqtirmagan holatida uni olib chiqib ana shu mahdiyni sifat qiling vkari degan qadimdan mahdaviylar ko'p bo'lgan hamma o'zi mahdiyma ehey yuzlagan mahdiylar chiqqan oxiri mana johayman al o'taybiy degan odam boshchiligida haramga hujum qilib otishmalar bo'lib haramni ichida hech qachon mahdiy unaqa bo'lmaydi ular o'sha u haqiqatdan ham o'sha yerdagi mahdiy deb aytalgan odam aslida juda bir solih odam bo'lgan ko'rinishidan taqvodor halim shunaqangi bir haqiqatda o'sha mahdiydagi sifatlar ham jismoniy sifatlar ham xulqiy sifatlar topiladigan o'shanaqangi odam bo'lgan lekin bittayu bitta u odamdagi uni zalolatga ketkazgan narsa bu odam mana shu narsani tushunmaganki mahdiy hech qachon men mahdiyman demaydi u mahdiyman degan o'zi tarixda ham bo'lgan nafsu zakiya degan bitta odam bo'lgan hamma maxdiylik sifatlari topilgan unda ham juda taqvodor shuning uchun ham nafsu zakiya deb atashgan o ikki yuzinchi uch yuzinchi yillarda bo'lgan bu nafsu zakiya degani pokiza nafs degani shunaqangi sifatlangan olim ahli ilm bir odam bo'lgan madinada yurishgan yurgan u odam madina ahlidan bo'lib atrofidagilar hammani shu mahdiy deb o'ylagan bu tasannolardan u odam o'zini ham shunaqa deb o'ylab olgan men maxdiyman deb o'ylaganda natijada o'sha hali vaqti kelishidan avval iddao qilib yuborgan o'zini men deb debo odamlar bayat qilgan keyin makkaga u ham berkinaman degani bo'lmagan olib chiqib o'ldirib yuborishgan maxdi emasligi aniq bo'lgan mana u ham xuddi shunday yaqinda chiqqani ham xuddi shu sifatlar topilingan lekin o'zini maxdiyman deb yuborgan olib chiqib o'ldirishdi keyin unga bayat berganlar hammasi tarvuzi qo'ltig'idan tushib qoldi e b o'ldiku bu mahdiy bo'lsa bunga qarshi kelganlarni yer tutish kerak edi ana muammo nimada desa muammo iddaoda hech qachon mahdiy men mahdiyman demaydi rasululloh bekorga mana shu sifatda aytib qo'ymaganlar uni uyini ichidan majburlab olib chiqishadi u yomon ko'rib turadi shu narsani shu to'polonga qo'shilishni ya'ni uni olib chiqqanda ham shuni bilish kerakki odamlar sen mahdiysan deb olib chiqmaydi uni ham odamlar uni ham mana haligi ixtilof bo'lganda ya'ni siyosiy nizo bo'lganda ish qilishga yaxshigina fursat bu ish qilish kerak deb olib chiqishadi uni shuning uchun ham unga mahdiy ko'rinishida bayat berishmaydi unga bir solih odam ko'rinishida bayat berishadi ana unga bayat berilib unga keyin shomdan qo'shin kelib uni yer yutgandan keyin bilinadi uni o'sha odam ekanligi hech ungacha hech kim uni sen maqhdiysan demaydi shuning uchun senga bayat beramiz ham demaydi va o'zi ham men mahdiyman demaydi menga bayat beringlar demaydi hech qachon ana shu sifat shuning uchun ham ulamolar aytishganda agar ana shu mahdiyni otasidek onasidek tanisang ismini ham bilsang sifatini ham bilsang odamlar unga bayat berib jamlanmaguncha hech qachon bir, bir uh, unga qo'lingni ham oyog'ingni ham qimirlatma deyishgan ya'ni sen maxdiysan deb yoki bayat beraman senga deb hech qachon bu narsaga harakat qilma degan toki odamlar unga bayat bermaguncha chunki o'shandagina uni mahdiyligi aniq bo'ladi va u yomon ko'rib turadi o'shani unga olib chiqib uni majburlab rukun va maqom o'rtasida bayat berishadi rukun ya'ni hajrl asvat va maqom maqom ibrohim ana yani shu ikkala joyi orasida unga bayat berishadi ana o'shanda unga shomdan bir qo'shin jo'natilinadi shomdan bir qo'shin jo'natilinadi nega shomdan demak bu ham bildiradiki shomda ham o'zi haligi to'polonlar hukumatlar yiqilgan bo'ladi shuning uchun ham haligi makkada baxtdiyman deb chiqqan bittasiga mana bu yerda bayat berilgan odamga halifaman deb chiqqan bitta odamga qarshi lashkar jo'natilinyapti bu yerda demak lashkar bor degani demak u yerda ham o'sha urushlar bo'lib to'polonlar bo'lib bugungi kundagidek mavjud nizom siyosatlar yiqitilgan degani ya'ni to'polon to'polon bor degani ana unga shomdan bir qo'shin jo'natilinadiya ularni baydo degan joyda yer yutadi bu baydo makka bilan madinaning orasidagi joy ya'ni o'sha yerda ularni yer yutadi ya'ni tepadan kelayotganda shomdan madinadan o'tib makkaga yaqinlashganda o'rtada ularni yer yutadi ana o'sha u odamni maxdiyligini alomati bo'ladi unga qarshi kelgan qo'shinni yer yutish kerak endi tasavvur qiling shuning uchun ham qanday qilib masalan shunday solih odam maxdiy masalan solih odam olim odam bu mas'uliyatga o'zini loyiq ko'ra oladi ana shuning uchun ham u bosh tortadida bu narsadan ya'ni hozir yer yutmasachi agar aniqki qarshi chiqishadi hozir masalan bugun chiqsin makkada bitta odam xalifaman deb aniq qarshi chiqadi shomdan ham qo'shin jo'natadi iroqdan ham qo'shin jo'natadi hamma yoqdan qo'shin jo'natishadi aniq u narsa buni yaxshi biladi ozroq bir ilmdan saviyasi bo'lgan odam demak mahdiy nimaga bosh tortadi desa bu shunchaki haligi noz qilib bosh tortmaydi bu aniqki qarshi chiqadi qarshi chiqqandan keyin qo'shin jo'natsa kelgan qo'shinni yer yutmasa demak u odam mahdiy bo'lmaydi nima bo'ladi desa avval mahdiylikni duo qilganlarga bo'lgan kun boshiga tushadi haramda yana qon to'kiladi yana otishma bo'ladi yana to'polon bo'ladi yana uchun musulmon o'ladi unga aldanib uni o'zi ham harob bo'ladi o'ladi sharmanda bo'ladi dunyoda ham oxiratda ham bu haqiqatdan katta mas'uliyat bu shuning uchun undagi kurh haqiqiy kurh bo'ladi bu haqiqiy kurh bo'ladi ya'ni haqiqiy majburlanib olib chiqib bayat qil hopanaga yer yutganligini ko'rgandan keyin odamlar ana unga shomning abdollari keladi shomning abdollari degani abdol badalunning jami bu abdollar degani almashuvchilar degani bir hadisda kelgan isnoda doiflik bor ummatimda o'ttizta abdol bor deganlar bir rvoyatlarda qirqta deb kelgan abdol degani ular boshliqlar qo'mondonlarki haligi biri o'lsa o'rnidan boshqasi qoluvchilar ummatni haligi boshqaraydigan katta katta odamlar degani abdollar biri o'ladi o'rniga boshqasi keladi ummatni haligi katta katta boshliqlari bular e, ana shular abdullar deyilnadi biri o'lib o'rniga boshqasi badaliga keladi buni abdollar deyilnadi ular shomda bo'ladi ko'pi deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqiqatdan ham masalan bu narsa shomda bor haligacha bor hali hanuz va qadimdan kelyapti shunaqangi abdollar shomdan chiqishligi ya'ni bor bular e, masalan e, nimalar bugungi zamondagiy ham alloh alam abdollardan desa bo'ladi o'tib ketgan E, abu musab suri yoki o'tib e, ketgan desak ularda yoki o'tmagan bo'lsa yoki abu musab zarqoviylar e, bular ya'ni mana shu shomdagi jihodni boshlab bergan odamlar berlar ham o'shalardan bular abdollar haqiqiy biri ketadi o'rniga boshqasi qoladi biri ketadi o'rniga boshqasi qoladi ya'ni kofirlarni shu e, zirqillatadigan odamlar bular abdollar degani abdollar bular to o'sha mahdiy chiqquncha davom etadi biri o'ladi boshqasi keladi mana har birini boshiga ikki milliardan pul tukadi o'ldiradi ham oxiri yana bittasi chiqadi yana ikki milliard pul tukadi boshiga yana o'ldiradi bir umr kofirlar ularni ketidan quvib o'tadi abdollar ana shular ana ular bir parozatli odamlar mana ular keyin bu hislatni ko'rgandan keyin madiga bayat bergan kelishadi shomdagi abdollar va asoibu ahli iroq va iroqdagi asoiblar keladi asoib isobaning jami isoba degani guruhlar degani guruhlar tanzimlar ya'ni gruppalar ya'ni bular ana shu so, haligi to'da to'da bo'lib urush qilib yurgan bo'ladi birlik yo'q mana bu ham bir dalilki umom mahdiydan avval xilofat bo'lmasligiga chunki mana qarang shomdagi abdollarni alohida zikr qilyaptilar bular bir qolib bir kelib o'zlari urushib bir nimalar qilib yurishibdi iroqda ham to'da to'da bo'lib gruppa bo'lib hamma o'zi urushib bir nimalar qilib yurishibdi mana xuddi bugungi kundagidek iroqda bir to'p urushib yuribdi yamanda bir to'p urushib yuribdi bu ham asli kein halii abdulloh havolani hadisida iroqda shomda va yamanda to'p to'p musulmonlar lashkarlari bo'lishligi haqida biz o'rinda aytgandik demak iroq ahlining asoyiblari degani guruhlari degani iroq ahlining guruhlari keladi bu ham dalilki iroqda ham shomda ham mavjud nizom yo'qolgan bo'ladi bugungi kunda zarbul masal qilib yomonlik ramzi qilib ko'rsatn mana shu joylar mahdiyga birinchi bo'lib kelib o'sha yerda bayat beradigan odamlar bo'ladi bo'ladio va hammasi kelib ular unga bayat berishadi endi savol shomdan keladigan abdollarni tushundik iroqdan keladigan asoyiblarni tushundik bular kelib bayat berar ekan mahdiyga o'shanda ummat birlashadi ho'p makka ahlidan mahdiyga bayat berganlar kim edi o'zi ular kim edi o'zi makka ahlidan bo'lgan mahdiyga birinchi bo'lib o'zi bayatni bergan o'shalar o'zi olib chiqqan uni kim edi ular desa u keyingi hadisda keladi ular o'sha xurosondan kelgan odamlar bo'ladi ular o'sha xurosondan kelgan odamlar bo'ladi shuning uchun ham valloh bugungi kunda makkaga boring makkani ko'chalarida yuring bironta makkani de topolmaysiz deyarli shunaqa <mikyan> makkani bunday shahrida xosatan haram atrofini qarang o'n kilometr yigirma kilometr o'ttiz kilometr haram atrofini qarang birorta makki odamni topolmaysiz haqiqiy makka odamni haqiqiy haligi saud odamni o'sha saudiyalik makka odamni topolmaysiz deyarli ish uchun boshqa uchun yurgan bo'lmasa uy bormi joy bormi xizmatchi bormi tijoratchi bormi boshqasi bormi hammasi pokiston afg'oniston ana shular hammasi hammasi ana shu odamlar makka ahli o'shalarga aylanib qolgan makka ahli deyarli o'shalarga aylanib qolgan shuning uchun ham aslia makka ahli madina ahli deganda u ayni arab o'sha yerni o'zi tagi tomiri o'sha yerda bo'lgan odam bo'lishi shart emas chunki aslida rasululloh salohu alayhivsallam ham sahobalar ham madina alidan emas edi ana ular to'g'rimi sallallohu alayhi vasallam asli kim edi rasululloh vasallam asli makkada chiqdilar asli ibrohim alayhissalom kim edi ismoil alayhissalom asli ibrohim alayhissalom bilan keldilar ibrohim alayhissalom asli kim edi desa ibrohim alayhissalom asli baytul maddissan edi asli iroqdan edi baytul ham avval ibrohim alayhissalom asli iroqlik ya'ni iroq tomonlardan kelgan demak asli hech kim u otasidan qolib ketgan yer emas bu yer ya'ni makkalik ma rasululloh aytdi makkada bo'lishi kerak makkalik bo'lishi kerak degan narsani qarab o'tirilmaydi kim yashab turgan bo'lsa o'sha yerda ahli u deyiladi masalan siz hozir misrda turibsizmi siz misriy bo'lasiz boshqa joyda turibsizmi shomda turibsizmi shamiy bo'lasiz ahli degani o'sha yerda yashab turgan odam degani aynan o'sha yerda tug'ilgan kindik qoni to'kilgan u taassubiy fikr u haligi o'zimiz aytgandek kindik qoni to'kilgan odamgina o'sha joyga nisbat beriladi degan narsa solmon forsiy kim forslik deydi rasululloh mendan dedilar uni salmon forsiyni aslida forslik edi u asli demak o'sha birinchi bo'lib mahdiyga bayat beradiganlar o'sha xurosonliklar bo'ladi mashriq tomondagilar ya'ni biz tomondagilar bo'ladi buni hadisi bor hozir keladi bu havodan olingan gap emas bu buni hadisi bor alohida keladi bu demak birinchi osha xurosonliklar unga bayat beradi keyin shomliklar keladi keyin iroqliklar keladi ana shunda unga bayat berishadiquay ana endi qurayshliklar paydo bo'lyapti shohid chiqyapti endi so'ngra mahdiyga bayat berilgandan keyin qarang uni bayati ham mana osonlikcha bo'lmaydi unga baad berilgandan keyin qurayshdan bir kishi chiqadi qurayshdan u odam arab bu endi kalb uning tog'alari kalb qabilasidan bo'ladi demak bu odamni otasi qurayshiy bu odam hozir mahdiyga qarshi chiqadi bu onasi bo'lsa ahvaluhu adeyapti tog'alari deyapti ya'ni ona tomoni onasi kalb qabilasidan bo'ladi kalb qabilasi islomni avvalida davmatil jandal degan joylarda yashashgan biz haligi maxfiylik darsida de o'tdikku davmatil jandal degan yerlar bular haligi saudiya yarim orolini shomga yaqin mintaqalari tabuk va mana iordaniya bugungi kundagi o'sha yerlarga kiradi e iordaniyada tarqalgan hali hanuz bor bu kalb qabilasini nasl zurriyotlari iordaniya suriya janubiy tomonlari suriyani lubnan ana shu tomonlardagi kishilar bular hammasi ana shu kalb qabilasidan tarqagan odamlar bular alaviylar aksar kalb qabilasidan tarqagan alaviylar bugungi kunda ana bashor shashvorlar borku hammasi shiyalar bular hammasi ana shular o'shalardan tarqagan kalb qabilasidan rasululloh salllohu alayhi vasaam aytyaptilarki demak haligi qureyshdan chiqqan odamni ona tomonda urug'i o'shalardan bo'ladi kalb qabilasidan kalb deyapti shuning uchun bu odam haligi qurayshdan chiqib o'zini ona tomonidagi urug'lari kalbiylardan ana shu iordaniya tomondagilar suriya tomondagilar o'sha yerdagilardan yordam so'rab <laughs> mahdiyga qarshi qo'shin jo'natadi otasi qurayshlik onasi kalbdan bo'lgan bu odam ya'ni alloh alam alaviylar <laughs> bo'ladimi endi bular <laughs> bugungi kundagi mana shu iordaniya <laughs> suriya lubnan shularni egallab olganda bular <laughs> hammasi mana hasan nasrullolar ubnani egallab olgan hammasi shular aslida o'sha kalpdan tarqalgan bular o'zini nomi bilan o'sha itdan tarqagan kalbdan tarqagan degan qabilasi ham aslid borib taqalishi o'sha kalb bo'ladi ana bashorda ham aytishadi aslida o'sha nasli kalbga borib taqaladi shuni kalb qabilasiga bashorda ham ya'ni nasli o'sha yerga borib taqaladi kalb deganlar ona tomoni o'sha kalbdan ham yoki mana bular ham hatto kalbdan tarqagan bugungi kundagi imorat podshohlari ham dubayni man dubay imorati podshohlari bular hammasi o'sha kalt qabilasiga borib taqaladi bular imorat kuveyt bular hammasi kalb qabilasiga borib taqaladi podshohlari asli tag tomiri aksari o'shanga borib taqqaladi shuning uchun ham bugungi kunda ko'rib turibmizu mana bir shabada bo'lsa birdan imorotdan yordam <camarote> so'raydi saudiya birdan o'sha mana <camarote> nimadan birlashib oladi iordaniya bilan bittada bular hammasi birdan suriyan podshohi bilan birlashib oladi bir muammo chiqsa xuddi o'shanaqa bo'ladi mahdiy chiqib mahdiyga bayat berilganda o'sha qurayshdagi bitta odam o'sha yerda endi boshliqlikda iddo qilgan bo'ladida u kaltdan yordam so'raydi ilayhim mahdiga qarshi bir qo'shin jo'natadi bu ikkinchi qo'shin bo'lyapti hali yer yutgandan keyin. alayhim mahdi boshlig'idagi jamoat hali kalb qabilasiga ustun bo'ladi ya'ni ular yengadi qarang ichki tozalanish bo'lib bu orada haligi suriyada shomda urushlar ketayotibdi iroqda urushlar ketayopibdi hamma yoq to'palon uyog'i Hali ana shu asnosida hali voqea sodir bo'ladi hadisi o'qib qo'yaylik hozir shuni davomida aytamiz mana bu yerda ichki tozalanish bo'ladi birinchilik shomdan kelgan qalam qazang'larni ham yer yutadi undan keyin mana bu qurayshdan chiqqan kalbiylarni ham yer yutadi hammasini ular er yitmaydi ularni urush qilinadi ichki urush bo'ladi bu hamma saudiyani ichida mahdiy boshchiligidagi qo'shin ularga ustun bo'ladi ana o'sha kalbni jo'natgan lashkarlari bo'ladi ana o'sha tomonlardan irdaniyami endi u suriyami endi u yana yoki bugungi kundagi mana imorotmi ana o'shalardan kelgan bo'ladi va endi qarang hadis davomida bu kalt qabilasining g'animatiga hozir bo'lmagan kishining holiga voy bo'lsin dedilar ya'ni bu shunaqangi katta g'animat olinadiki olloh bularni haligi mahdiyga xo'rak qilib jo'natadida mahdiy boshchiligidagi qo'shinlarga xo'rak qilib jo'natadi xuddi haligi baliqqa xo'rak tashlaniadiku qamoq qilinib xuddi a shunday xo'rak qilib jo'natadi bu mahdiyga quvvat qilib jo'natadi buni u kalbni g'animatiga hozir bo'lmagan holiga voy deyaptilar ya'ni bu degani shunaqangi katta g'animat olinadiki kalbdan bu mahdiyga quvvat bo'ladi mahdiyni yurishi shomga ko'chishligiga qurol yarog'i mol dunyo quvvat kelishligiga chunki hadisda aytilgan mahdiyga bayat berilganda haligi makkani ichdan olib chiqib rasululloh aytganlarki La mahdiyga bayat berilganda ularni na adati bo'ladi deganlar ya'ni bir million kishi bayat bermaydi unga uch yuz o'n uch kishi deyilgan badr ahlining ashobichalik bo'lgan kishilar bayat beradi mahdiga boshida na adadi bo'ladi ularni deganlar na ularni quroli bo'ladi deganlar de mahdiga bayat berganlar boshida na ularni manaasi ya'ni orqasidagi himoyachisi bo'ladi degan orqasida turgan bir davlatmi yoki bir jamoatimi hech kimi bo'lmaydi uch yuz o'n uch kishi bayat beradi mahdiga majburlab na quroli bor na adati bor na bir himoyachisi bor degan qanday urushadi ular qanday ular egallaydi butun dunyoni olloh ularga mana shu kalbni xo'rak qilib jo'natadi ular g'animat qiladi u kalpni us urushib ustun bo'lib kalbga kalbni g'animat qiladi o'sha yerdagilar ana bu ularga quvvat bo'ladi keyin ham askar ham qurol uni ustiga shomliklar kelgan unda roliklar kelgan shuning uchun ham aytyaptilarki bu kalbni g'animasiga hozir bo'lmaganni holiga voy bo'lsin deyaptilar ya'ni qanday katta g'animat olinadi bugungi kunda ham shuning uchun o'ylaysizki ollohu alam agar shu zamongacha tursa mana shu imorat quvayt agar bularni g'animat qilinsa haqiqatdan ham man bugun qarang bularni mana dunyodagi eng badavlat mamlakatlar qatar imorat quvayt bular hammasi haqiqatda bularni g'animat qilinsa bularni g'animatiga hozir bo'lmagan odamni holiga voy bo'lsin endi ko'rib turibsizku mana bugungi kunda qo'yini haligi otxonasini tilladan qilyapti moshinasini tilladan qilyapti bu g'animatga hozir bo'lmagan odam holiga voy bo'lsin deganlar bu musulmonlarga quvvat bo'ladi keyingi yurishlarga ya'ni shunda mollarni taqsimlaydi deganlar odamlarda payg'ambarini sunnatiga ko'ra payg'ambarlarning sunnatiga ko'ra amal qiladi ya'ni ana shu degani ya'ni minhoj nubuva asosidagi xilofat bu islom bo'ynini tashlaydi ya'ni bo'ynini tashlaydi yerga degani haligi tuya masalan dam olmoqchi bo'lsa bo'ynini cho'zib yerga cho'zib yotadi aynan tuya emas yani har qanday hayvon ham shunday ana shu bo'ynini tashlashni istirohatdan kinoya qilinadi islom yer yuzida istirohat qilib o'rnashadi keyin degan ya'ni musulmon odamlar islom istirohat qilib yer yuziga tamomin o'rnashadi tamomiy yer yuzini egallaydi deganlar albatta bu endi bir kunda bo'lmaydi o'sha kundayoq bu butunlay hayotida uni bo'ladigan aytdikku haligi like, yetti yil deyapti mana hadis yetti yildi ichida bo'ladi işte degan gap bu yetti yil turadi tvafa so'ng vafot etadi man andai et uh, aytdikku o'ladi unga musulmonlar -muslimon. janoza o'qiydi keyin haligi iso alayhissalomga ko'chadi ana o'shanda endi ular makkadan yana madinaga chiqib madinadan shomga ko'chishadi keyin haligi shom ahlidan kelgan abdollar iroqdan kelgan asoiblar hammasi birlashib mahdiyga bayat berilgan qo'shinlar hammasi birlashib ular shomga ketadi ana shunda malhamatul kubro boshlanadi voqealar tartibi shunaqa bo'ladi malhamatul kubroq boshlanadi ya'ni bu orada shomda ham to'polonlar bo'lib shomga ya'ni dabiqqa amoqqa yoki rum askar tashlagan bo'ladi unda rasululloh aytganlar hadisda qiyomat soati qoyin bo'lmaydi hattoki rum amoq yoki dobiqqa tushmaguncha deganlar ana shunda aytganlarki rum amoq suriya bu ya'ni amoq yoki dobiq degan joyga rum kelganda o'shanda bu dabiqqa tushgan rumga qarshi yordamga madina ahlidan bir lashkar keladi deganlar ular o'sha kunda yer yuzining eng yaxshisi bo'ladi deganlar shuing uchun aytdikku bu hadislarda ko'pchilik shoshib tashladi hozirgi kunda masalan haligi rum sakson tabiroq tagida keladi deganda hozirgi zamonga tushirib tashladi nato ittifoqi iroqqa keldi yoki shomga keldi deb bu bo'lgani yo'q hali u mahdiy boshchiligidagi zamonda bo'ladi u bo'lgani yo'q hali bu yoki madinadan eng yaxshi lashkar chiqadi deganda ba'zilar qanaqa qilib madinadan lashkar chiqadi hozir madinada rashkar yo'qku shomdan iroqdan chiqadigan lashkarlar nazarda tutilgan deb madinani shom yoki iroqni ybordi muhim xato bu yerda ayni o'sha zamon nazarda tutilgan rum dobiq yoki amoqqa kelib tushganda madinadan eng yaxshi yuzdagi lashkar chiqadi deganda mahdi boshchiligidagi lashkar bo'ladi bular mayorlarni tozalab shomga o'tadi shomga o'tadi shuning uchun ham shom hodisalarida ko'pchilik shoshib tashladi shom iroq hodisalarida ya'ni ko'pchilik shoshib tashladi bugungi kunga tushirib tashlashdi hali bo'lgani yo'q bu voqealar rasululloh rasululohm o'sha hadisda davomida aytganlarki ular rumga qarshi saf tortadi madinadan chiqqan haligi lashkarlar yani kattagina yer yuzini bir ular musulmonlar hammasi bayat bergan hozir mahdiyga ular shomga musulmonlarni himoyasiga chiqadi shunda rum aytadi deganlar qo'yinglar biz bilan bizdan asir olganlar orasini biz sizlar bilan urushmaymiz deydi ular demak bularda kuch bo'ladi mana madinadan kelgan lashkarlarda hatto rum ularga aytyaptiki qo'y biz sen bilan urushgani kelganimiz yo'q bor madinangga deydi biz mana bu o'zimizdan bizni biz, asr olganlar bilan o'rtamizda urush qilgani keldik ya'ni bugungi kun ko'rib turibsiz mana rossiya tiqilib olgan amerika tiqilib olyapti suriyaga turklar tiqilib olyapti hammasi kirib kirib suriyada urush to'xtamaydi alii yeri davom etadi to qiyomatgacha abdulam deganan shu o'ladi qoladi o'ladi qoladi davom etaveradi natijada mana bularni qanchasi rum forslar yoki amerika g'arbliklar ular qanchalari bular yoki turklar o'ldiriladi qanchalari bularda asir olinadi qancha qanchalari bularni hattoki bir rivoyatlarda aytilganki baynalladina minna degani bizdan asir olinganlar ya'ni bulardan asir olinganlar kelib kelib zamonlar o'tib musulmon bo'lib ketadi yoki ularni nasl bola chaqalari musulmon bo'lib ketadi shunda rum bularni olib ketgani keladi hammasini rum bu mahdiy boshchiligidagi lashkarlarga aytishadiki biz sizlarga urush qilgani kelmadik deydi biz o'zimizdan asir olingan mana bularni olib ketgani keldik bizga beringlar bo'ladi bo'ldi deydi biz chiqib ketamiz suriyadan yani endi lekin ular musulmon hozir shunda haligi madti boshchiligidagi musulmonlar yo'q ollohga qasam biz sizlar bilan birodarlarimiz o'rtasini qo'yib qo'ymaymiz kirib xohlagan odamni olib ketavermaysan kim xohlasang ana shunda aytganlarki rum bilan musulmonlar urushga kirishishadi ana shu malhamatul kubro bo'ladi ana shu malhamatul kubro bo'ladi rum o'sha saksonta bayroq tagida kelgan bir million askar bilan bu haligi endi bildiradiki sulhdan avval avval'li sulhdan keyin bo'ladi bu voqea ya'ni rumga sizlar hali tinchlik sulhi tuzasizlar o'sha tinchlik sulhidan keyin orqadagi bir dushmanga urush qilasizlar rum bilan birlashib orqadagi dushmanni yengasizlar orqadagi dushmanni yengandan keyin rum xiyonat qiladi ana shu rum xiyonat qilib turgan zamonda mahdiy chiqadi rum xiyonat qilib malhamatul kubro boshlanaman deb turgan paytda mahdiy chiqadi bu hadislarni o'qigan odam ulamolarni hadis kitobidagi ulamolarni tasnifiga qarasa ana shuni tushunadi hamma ulamolar shunaqa tushunganu hammasi bu voqealar bir zamonda bo'ladi sulh zamonida mahdiy chiqadi sulh tugagandan keyin u ayon bo'ladi mahdiyligi o'shanda rum tabiqqa tushadi o'shanda malhamatul kubro sodir bo'ladi haligi urush ham o'shanda bo'ladi malamatul kubrodagi urushni rasulm atgnlr musulmonlar 3 marta o'lim uchun <muchters> guruh ajratadi birinchi kun faqat o'ladi ikkinchi kun faqat o'ladi uchinchi kuni esa keyin g'alaba qozonadi deganlar bu endi hali hissasi inshaalloh o'z o'rnida keladi ana voqealar shunaqa bo'ladi hammasi u voqealar o'sha Mahdi boshligidagi Mahdi zamonida bo'ladi Xo'p. thumma alayhi ho'pdeganda hozir muxtasar bor shuning uchun <muchters> shundan keyin bo'ldi birdaniga hamma hammayoq yaxshi bo'lib ketadida yetti yil yashab keyin musulmonlar unga janoza o'qiydi o'ladi degani emas bu yerda oxiri aytilyapti bu yerda ya'ni hola abu davud qola harun ya'ni ibn yuqorida aytdiku mahdiyga birinchi bol bayat beradiganlar moru nahrdan bo'ladi nahridan ya'ni bizni o'lkalardan bo'ladi bu hadislar hozir isnodda zaiflik bor lekin abu dovud rohimaulloh keltirib bularni sukut qilib o'tgan kitabul mahdiyda keltirgan bo'lib ham hammasini bu dalilki o'sha mahdiy aqidasida bular rol borligiga isnod jihatdan zaif bo'lgani bilan asli abu dovud rahlo aytganlarda men qanday hadisdan sukut qilsam bo'ladi degan zaif bo'lsa ham yaraydi ya'ni shu ma'no bor degani shuning uchun ham bu hadislar qadimdan ma'nosi mutavotir bo'lib kelyapti isnod zaif bo'lsa ham ya'ni ma'nan bu narsa mutavotir bo'lib kelyapti rajulun min nahr mavron nahrdan bir kishi chiqadi deganlar lahu al haris uning ismini horis deyiladi horis bu ham o'sha ma'no u odamda bo'lishligi o'sha ma'no bu odamda bo'lishligi haris nima degani desa ba'zi aytganki harisni ma'nosi ya'ni dehqon degani ba'zi aytganki harisni ma'nosi asad degani sher degani shuning ha, uchun ham bunda ba'zilar buni ham men bilmayman voqelikni tushirib bo'lmaydi zamonga lekin alloh alam vaqt o'tishliki bilan ayon bo'ladi yani, usama ibn ladunni ana shu hadisda bashorat qilingan odam deyishgan ba'zilar chunki usama aslia nima degani sher degani usama degani o de ha, harisni ham sher degan ma'nosi bor ya'ni asad yo'lbars yani arslon yo'lbars emas arslon arslon degan ma'nosi bor hadisni qisqasi aytilyaptiki shu mavron nahr tomonidan bunga yana o'zbekiston afg'oniston qirg'iziston hammasi shu mavron nahr bo'lari ya'ni o'shalar kiradi mavron nahr tomondan bir kishi chiqadi lekin musamataiuna tushrb bo'lmasligi rasululohsallou alayhi vasallam uni mavuron nahrdan chiqadiusama mavnon nahrdan chiqmaganda usama jaziratul arabdan chiqdi keyin oxiri ketdi mavron nahrga yani hop -al, nah, yani. ha, al haris uh, deyiladi de, uni ismi laqabi bo'lsa harroz deyiladi harroz degani dehqon degani bu ta'bir ham ajoyib aslida bugungi kunda masalan mujohidlar nimaga biz dehqonlar deymiz ya'ni bu uni bir laqabi bo'ladi o'sha odamni dehqon degan laqabi bo'ladi harros degani ana shu ba'zilar aytganki o'zining ismi haris bo'ladi otasining ismi harros bo'ladi deyishgan ya'ni bu degani u odamni o'zini bilan otasini ismida bitta harf farqli bo'ladi ota bola ismi o'xshash bo'ladi bir biriga haris harroz asli kelib chiqishi bitta narsadan ota bola ismi o'xshash bo'ladi deyishgan ya'ni mavron nahridan chiqadi ya'ni ala muqaddimatihi rajulun lahu mansur ularning muqaddimasida ya'ni geusha, chikade, lashkar boshida haligi o'sha haris harros degan odamni mavron nahrdan chiqadigan odamni muqaddima lashkar muqaddimasida lashkar boshida mansur degan odam bo'ladi bu ham uni yo ismi yo laqabi yo ismi yoki uni ham laqabi bu hop <yumak> vattiu ayakiali muhammad ular muhammad alayhissalomning ahliga tamkin beradi va ularga joy tayyorlaydi vatti u a yumakkinu li ali muhammad muhammad alayhissalomni ahiga ya'ni kim muhammad alayhissalomni ahli mahdiy va mahdiy boshchiligidagi uni uh, oldidagi odamlar ali muhammad o'shalar ya'ni oli muhammadga ular tamkin beradi ya'ni nusrat beradi ana shular birinchi bo'lib mahdiyga bayat beradi o'sha mavron nahridan chiqqan odamlar u degani shuki vito vatodan olingan ya'ni joy tayyorlaydi haligi aytdikku shayx salmonda ko'rgan tushida yaqinda aytdiku rasululloh salllohu alayhi vasallam u shin tushiga kirib menga makkada joy tayyorlaydigan ashoblarim bilan o'tirib ilm majlis qilishligimga xuddi shunga o'xshash ular ana shu joyda tayyorlab beradi buni aytdikku bugungi kunda mana makkaga borib qarang shu makkadagi uylar bormi joylar bormi qo'riqchilar bormi hamma atrofdagi o'shalar ana shu xuroson mavron nahr tomondan kelgan odamlar hammasi shuning uchun ham agar makkadan mahdiy chiqsa allohu alam bu saudiya xalqi mahdiyni unda yashirib berkitib uylariga unga yordam berib uni nusrat berib unga shu ta'minlab unaqa narsani qilmaydi allohu alam bu ishni qiladiganlar shu g'arib millat bo'ladi o'sha g'arib millat qila oladi o'sha narsaga jonini tikib u qovg'inda qochqinda yurgan odamni uyiga berkitib uni shunaqa qilib yuradigan bu g'arbda qo'vg'inda yurgan odamlar bo'ladi bular ya'ni shuning uchun ham o'shalarga rasululloh nisbat beryaptilar man maron nahridan kelgan odamlar bo'ladi bular yuvattiyu degani ana shu tayyorlaydi ya'ni shuning uchun ha biz yuqorida mahdiyni ismini ham aytdikku alayhi vasallam nega uni ismihu ismi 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 va abi i dedilar yuvaiu degani xuddi shu kalima keltirildi ya'ni o'shanga tayyorlanadi ya'ni o'sha şey ismga tayyorlanadi u o'sha şey ismga loyiq bo'ladi ya'ni bu yerda ham xuddi shu ma'noda tayyorlaydilar ali muhammadga xuddiki quraysh rasululloh sollallohu alayhi vasallamga tayyorlaganidek imkon berganidek kama makkani qurayh bu nima degani ya'ni mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada davatni boshlaganda kim rasulullohni ko'tardi kecha abu abubakar roziyallohu anhuni siyratida o'tdikku makkadagi eng badavlat odam abu bakr roziyallohu anhu edi qurayshda mana eng badavlat odam va o'sha rasulullohni yonida turib bergan kim eng avval islomni boshida shu abu bakr siddiq ayollari ali roziyallohu anhu oldilarida kofir bo'lsa ham amakilari o'shalar demak mahdiy chiqqanda ham mahdiyni mana shu rasululoh qurish qanday atrofida to'rtta beshta kishilar badavlatlar yoki boshqalar yoki kofir bo'lsa ham qarindoshlari rasululloh sallallohu alayhi vassallamni ko'tarib yonida turib quvvatlab turganidek qurish mahdiyni ham movoron nahrdagilar ko'tarib quvvatlab turadi endi savol mahdiy movron nahrdan bo'lmasa o'zi nega maron nahrdagilar uni quvvatlaydi endi bu hech kim eshitmagan gap bo'lishi mumkin lekin asli mahdiy mashriqdan chiqadi odam o'ylagandek madinadan chiqmaydi uni shuning uchun ham tafsirda aytilganki madinadan makkaga bir odam chiqadi deganda asli mashriqdan bo'ladi mahdiy kelib chiqishligi tug'ilib chiqishligi madinada yashaydi keyin qochib makkaga chiqadi shu uchun ham unga birinchi bo'lib bayat beradiganlar makkaliklar ya'ni haqiqiy haligi makkani ahli demayapti demyapti un sallallohu alayhi vasallam unga quvvat beradiganlar kim bo'ladi desa bo'ladi bo'lib ham bu au mabud sharhida e, aytilganki mabud abu mabudda abu e, davud sharhida au mabudda yozgan mavron nahr deyilganda de, ya'ni aytganlarki kal buxoro va samarqand degan abu an ochib ah, ah, qarasangiz mana shu dafs turibdi mana yuzlab yillar avval ulamolar bu gapni yozib ketishgan buxoro samarqandga o'xshagan joylardan deyishgan buxoro va samarqandga o'xshagan joylardan chiqadi mana ha, odamlar haris ibn harros mansur degan o'sha odamlar ya'ni ho'p u yerlarga rasululloh salllohu alayhi vasallamni ah, ahli qanday borib qolgan bo'ladi buni kelasi hadislarda o'tadian

yoki o'shanga ijobat qilish har bir mo'minga vojib degan a ibn mojida keladi isnot bilan amr ibn jabir jabirl hadromiy abdulloh haris ib jaz az zubaydidanrasulullohn bu yerda ham xuddi shu gap mana ibn mojida kelyapti endi bir rvoyat ko'rib turibsizki hadis za bo'lsa ham har xil yo'llardan kelgan mashriqdan bir odamlar chiqadi mahdiyga tayyorlashadi ya'ni sultonini bu rivoyatdagi mashriq umumiyligini yuqoridagi <mahara> movrun nahr rivoyati yoki bir rivoyatlarda xurosan uh, rivoyati yahrujiroyat sud min xurosan deyilgan xurosan tomondan qora bayroqlar chiqishligi hammasi rivoyatlar bir birini quvvatlaydi biz bir narsani tushunishimiz kerak hadis ilmida masalan zaif bo'lsa ham uh, siyratda va shunaqangi masalalarda ko'p ulamolar bundan foydalanadi lekin hozir ko'rasizki saudiya ulamolariga qarasangiz mana shu hadislari tepkilab tashlaydi vahobiylar biz ham endi vahobiy deb ularni yomonlashga o'tmaymiz lekin mana bugungi kundagi oli til tilolamalik qilayotgan madihariy vahobiylarni nazarda tutyapman ana shulardanda bu hadislarni zaifga chiqarishga ishqivoz odamlar yo'q nega desa chunki bu ularni siyosatiga to'g'ri kelmaydida bu u ularni bir pul qiladi bu hadislar nimaga faqat mavron nahr deydi nega xuroson deydi nega qoraboyroq yana yuragi yorilib ketadi ularni unda shuning uchun bu hadislarni qadimdan zaifligi bor uni inkor qilmaymiz lekin nimaga suvdan kitoblarga kirgizib ketgan ulamolar buni sen aytganchalik shu yer bilan bitta qilib tepkilab umuman rivoyat qilish ham joiz emas narsaga teng bo'lsa bu hadislar bu siyosiy narsa bu siyosiy o'yin bu bu o'sha siyosiy o'yin uni tushunmaydi ko'pchilik ko'pchilikni ho'p oin yana ibn mojida keladi isnot bilan alqama abdulloh ibn masuddan rivoyat qiladi bayna mana ahnu inda rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana biz rasululloh bilan o'tirgandik deyapti ibn masud aytyaptilar man hoshimdan bir yigitchalar kelib qoldi yosh bolachalar nabiralar rasulullohni bolalari va hokazo rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligilarni ko'rganda ayna ko'zlari yoshga to'lib ketdi ya'ni yig'lab yig'labolar ranglari o'zgarib ketdi nega desa chunki haligi yosh bolalar g'ami yo'q o'ynab kulib yurganini ko'rganlarida endi kelajakda bularni hali nimalar kutayotganligini eslab yig'lab yuborganlar o'ynab kulib yuribdi bolachalar hech narsadan xabari yo'q lekin bu bolalarni hali kelajakda qanday g'amlar kutayotganligini o'ylab yig'lab yuborganlar shuning uchun aytganlarki sahobalar aytishgan rasulullohga ya rasululloh biz sizni yuzingizda nakrohu bo'lishi kerak s takrori bo'lib qolibdi biz sizni yuzingizda bir yoqtirilmagan alomatni yoki takroru desa ham bo'ladi bir yoqtirmagandek narsangizni ko'ryapmiz yuzingizda deganda rasululloh m aytdilarkibiz ahli baytga olloh dunyodan oxiratni tanladi ya'ni dunyo nasib qilmadi bizga haligi aytilgandek hech kun ko'rmadi rasululloh ahli baytdi va mening ahlim ahli bayti mendan keyin bir balolarga yo'liqadi quvg'inlarga yo'liqadi surgunlarga yo'liqadi deganlarhattoki mashriq tomondan keyin bir qavm keladi hadis shu ikki lafzni bir biriga bog'lang qarama rasulullohni ahli rasulullohdan keyin kun ko'rmasdan quvg'in surgunga yo'liqdi natijada hamma dunyoni har chekkasiga ketdi har joyga ketishgan kimdir mana shomga ketdi ahli bayti rasulullohni kimdir afrikalargacha ketgan hattoki mag'riblar andalus ispaniya o'sha tomonlarigacha ketgan bu buyog'i biz tomonlargacha ketgan ahli bayt qochib ketishgan hamma yoqqa qochishgan xuf zulmidan xosatan umuviylar zamonida hamma yoqqa qochishgan ana xuddi shu narsa aytilyapti biz tomonlarga demak rasulullohni ahli bayti yoki ahli baytidan nusrat beradigan odamlar o'shanda borib qolgan bo'ladi ana shu balolar ta'sirida ya'ni shuning uchun ham aytyaptilarki yani. mana mashriqdan keladi keyin deyaptiar hatto bir qavmki mashriq tomonidan keladi qora bayroqlarni ko'tarib yaxshilikni so'rashadi berilmaydi ularga ya'ni yaxshilikni so'rashadi deganda de, yaxshilikcha islomni qoim qilishni so'rashadi kuch bor ularda mashriq tomonidan egallab keladi qora bayroq bilan biz tomonlarda egallab kelishadi yaxshilikni so'rashadi ya'ni xilofat qilinglar bayat beringlar mana qureyshdan kimdir bayat bersin saudiyada makkada kimdir bayat bersin <simitation> xalifa qilsin yaxshilikni so'rashadi ularga berilmaydi bu narsa bu uch marta bo'ladi boshqa rivoyatda kelgan yana so'rashadi yana berilmaydi deganlar yana so'rashadi yana berilmaydi uch marta bo'lgandan keyin oxiri keyin urushishadi deganlar qilasizlarmi yo'qmi shu narsani deb urushishadi ularga g'alaba beriladi keyin ularga so'ragani beriladi bo'pti olinglar mana sizlar endi tikilar o'sha xilofotni deb keyin ularga beriladi berilganda esa ular keyin qabul qilmaydi degan kerak emasend bizga halifan deb ular keyin olib kelib meni ahli baytimdan bo'lgan bir kishiga topshirishadi degan ana shu asnosida mahdiy madinadan makkaga qochib chiqib yurgan bo'ladi ana o'sha kelgan haligi xurosondan mana kelgan mashriqdan kelganlar ana shular mahdiyni makkadan uyni ichidan olib chiqib keyin majburlab shomda nimada kabada unga bad berishadi ana shu voqealar hammasi shunda bo'ladi mana mashqdan kelganlar mana hatto ila min ahli bayti kelib mening ahli baytimdan bo'lgan bir kishiga topshirishadi keyin o'sha odam ya'ni maxdiyi mana shuning uchun ham abu davud yoki boshqa ulamolar bui maxdiy kitobida keltirishganjavron odamlar zulmga to'ldi degandek yerdi ular adolatga to'ldiradi kim sizlardan o'sha zamonga yetsa qorda emaklab bo'lsa ham ular oldiga borsin deganlar bu ham ayni o'sha biz tomonlar nazarda tutilayotganligiga dalil chunki arabistonda qor yog'maydi iroqda ham shomda ham uncha muncha qor yog'maydi qor biz tomonda yog'adi ya'ni o'shalar avval chiqqanda borib qorda emaklab bo'lsa ham o'shalarga bayt berib qolinglar degan toki o'sha birinchi ularni yonida turib beradigan odam bo'lishligi uchun degan agarcha qorda emaklab bo'lsa ham bu bildiradiki qanaqa qiyin holatlar bo'lishligini ya'ni qorda emaklab deyapti kerak bo'lsa ya'ni o'shanaqangi holatda bo'lsa ham أن بیری لدیگن و فی الى ملك بن العباس امی کسی را تدلر بن العباس ملكي اشاره بار امی کسی بن العباس ملكي که چوری هب چون که ایتیگو رسول الله توفاتن که احل بایت همه یقا خلافات ده که این عباسی خلافات ده ابو مسلم الخراسانی باش دیگه تقدم التنبيه على ذلك عند ذكر ابتداء دولتهم في سنة سنتين وثلاثين ومئة o'tdik bir yuz o'ttiz ikkinchi yillarda ularni davlati boshlanishligida shunaqa hodisalar bo'ldikasr aytyaptilarki bunda ham dalil borki mahdiy banil abbos davlatidan keyin bo'ladi ya'ni kasir ya'nilloh hozir o'sha banil abbos davlatidan keyin yashaganda shuning uchun o'sha o'sha zamondan keyin bo'ladi deyapti yakun ahlil bayd mahdi ahli baytdan bo'ladi zuriati fatima bint rasululloh sollallohu alyhi vasla rasulullohni qizlari fotimaning zurriyodidan bo'ladi suma min valail hasan lal husayn hasanning bolasidan bo'ladi husayni emas bunga ochiq dalil o'tdi rivoyat qilingan hadislarda ali ibn abi aiatob roziyallohu anhu hadis keldi unga ho'p ollohu alam mana shu yerda to'xtaymiz hali boblar davom etadi